Müslüman kişi ağır halatlarda, qiyin halatlarda, macarali peytlerde özünü üşlep duruşu biliş gerek. Adi halatda hemen özünü üşleydi. Bir joyda bemalol gaplashib o'tirganda hiç kim fahiş sözünü etmesliği mümkün. Baqir chaqir qilmasligi mümkün, g'azab qilmasligi mümkün. Sukunmasligi mümkün. Ammo lekin mojaroli paytlarda urush janjal bo'lganda, g'azab chiqqanda musulmon kishining og'zidan faqat yaxshi so'zlar chiqishi kerak. Ana shu paytda musulmon odam sinaladi. Payg'ambarimiz janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, "Laysal mu'minu bit-ta'ani va la'ani va la'l-fahishil badiy." Rasul Akram sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, mu'min kishi ta'nachi bo'lmaydi, la'nat aytguchi ham bo'lmaydi, fahish uyat so'zlarni so'zlaguchi ham bo'lmaydi dedilar Rasululloh sallallohu alayhi va sallam. Mana shu hadisga o'zimizni sok ko'rishimiz kerak azizlar.